Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz, siz bilan Azizjon va Domtut proyektida bugun biz Rechim kompleksiga tashrif buyurdik va bizning savollarimizga Farruh Kujiyev javob beradilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum aziz. Xo'p, boshlaymiz. Birinchi savolimiz, yangi bino haqida umumiy ma'lumot bering. Yangi binomiz bizning Yashnobod tumanida joylashgan, Tashtirmash chorrahasidan 200 metr yonida, Maxtumquliy ko'chasida joylashgan. Binomiz 3-ta blokdan iborat bo'ladi. Birinchisi 22 etaj, ikkinchisi 25 etaj, uchinchisi 24 etaj. Общий объект soni 438 ta obyekt bo'ladi. Qarang, quruvchi kompaniya kim va bu nechinchi loyihasi? Quruvchi kompaniya Ortotugu Holding degan Turkiyada eng katta quruvchidan hisoblanadi. Toshkentda bu birinchi loyihani boshlash uchun qilingan. Qurilish qaysi bosqichda hozir? Bugungi qurilishimiz birinchi blokimizni 10-chi etajga chiqqan. Ancha bitib qopdi-da. Da, ikkinchi blokimiz fundament uchun qo'yilgan. Narxlar haqida ham gapirib o'ting. Azizxon, qarang, bizning narximiz kvadrat metrga tegishli emas. Biz bu yerda ko'proq uylarni sotamiz. Bu yerda uylarning studiya 1, 2 xona, 3 xona, 4 xonali bor. Taxminan studiya 30 kvadrat bo'lsa, narxi 40 ming dollarga yaqin bo'ladi. 100% to'lovga. 2 xonali ila 70-80 ming dollarga yaqin bo'ladi narxlari. To'g'ri, biz bu yerda nima desam, Toshkentda hamma bilsiz kvadrat metr sotadi, lekin biz kvadratimiz to'g'risi uy sotishganini qilganmiz. Qarorga kelganmiz. To'lov usullarida ham gapirib o'ting. 100% to'lovda bizda skidka bor, bu birinchi usul. Ikkinchisi 30% rassrochka, 2 yilga rassrochka 5% yoki 50% to'lasiz, qolgan 50% 2 yilga rassrochka qilib 5% qilib beramiz. O'shanda obyektni qanaqa holda topshirasizlar? Obyektimiz bizda korobka holda topshiriladi, panoramali oynalar bo'ladi, qadni ishi bo'ladi, shotchilar kommunikatsiya qo'yilgan bo'ladi. Binoyilar zilzilaga chidamlilikni tekshirildimi? Zilzilaga bizning tekshiruvimiz 9 ballga o'tgan. Proyekt bo'yicha ham 9 ballga chiqqan. Aha, keyingi savolimizga o'tamiz. Yashovchilar uchun qanday qulayliklar yaratasizlar? Yashovchilar uchun az bizda yopiq territoriya, bu birinchi. İkinci podzemli parkovka 4 etaj pastga ketgan, minus 4 etaj bo'ladi. Undan tashqari dom yonida bo'ladi. Birinchi, ikkinchi, uchinchi etajlarimiz bizda nejilyo kommersiya pomeshcheniyada bo'ladi. 4-chi etaj polnosyu mana shu domga berilgan. Bu nima degan? Bu yerda spa saloni bo'ladi, fitness zali bo'ladi, detskiy bog'chalar bo'ladi. Hamma narsa shu yashovchilar uchun bo'ladi. Bu degani yashovchilar faqat kira oladi, boshqa tashqaridan odamlar kira olmaydi. Birinchi, ikkinchi, uchinchi etajda kommersiyaki dedingiz. Yo'q, tashqaridan odamlar kirsa bo'ladimi? Yo'qdan tashqariga odamlar kirsa bo'ladi. U yerda magazinlar, fast food zonalar, igrovoy zonalar, kinoteatrlar bo'ladi. I mana bu 4-chi etajda tomonda bizda detskiy plashetka bo'ladi. I 5-chi etajdan уже xonalar boshlanadi. Endi esa infrastrukturasidan gapirib o'ting. Infrastrukturani olsak, biz Maxtumquliy ko'chasining yonidamiz. Yonimizda Tashtirmash chorrahasi, sentrgacha bizda 4 km. Chap tomonga yursak, bizda Topoyshmos to tomonga ketadigan banklar bor, yonida poliklinikalar bor, bog'chalar bor, maktablar bor, aviagorodok massivi bor. Undan tashqari bu joyda ko'p qurilishlar ketyapti. Yana bu degani odamlar uchun sharoitlar yaratyapmiz. To'g'ris, hamma usloviyasi bo'ladi yashash uchun. Tashqariga chiqishga ham shart bo'lmasa kerak, mana 1-chi, 2-chi, 3-chi etajda deb. Qarang, oxirgi savolimiz, nima uchun xaridor aynan Rechim tanlash kerak? Qarang, az Rechim nimaga tanlash uchun, bu Toshkentda bunaqa proyekt yo'q. Bu birinchisi. Ikkinchisidan bizda qurilish marosimi plan bo'yicha ketyapti, vaqtida topshiriladi. Uchinchi, infrastrukturamiz yaxshi. To'rtinchi, odam uchun yashash uchun hamma sharoitlarni qilganmiz. Detskiy plashetka, kafeteriya zonali, igrovoy zonali bo'ladi, kommersiyaki zonali bo'ladi. Ham общий soni 438 ta bo'lsa, odamlar xohlagan kvartirani olsa bo'ladi. To'g'ri, bir xonadan nima desam, to'rt xonagacha. Intervyu uchun katta rahmat.
O'ylayman ki bizning obunachilarimiz uchun ham juda ham foydali ma'lumot bo'ldi. Mana esa eslatib o'taman. Barcha ma'lumotlar domtut.uz saytida yoki Instagram sahifamiz va Telegram kanallarimizda mavjud. Xayr, salomat bo'ling.